bolangizga vaqt ajrating. Germaniyalik mutaxassislarning ta'kidlashicha, eng yaxshi tarbiya bu zukko va komil ota-ona tomonidan o'z farzandiga berilgan tarbiyadir. Chunki ota-ona oldida farzandiga ta'sir etish imkoniyatlari boshqalardan ko'ra eng ko'p hisoblanib, bu vazifani ado etishda ham ular o'zlaridagi bor mehrni ishga soladilar. Qolaversa, barkamol ota-onaning bosh maqsadi farzandlarning ilmli bo'lishlari uchun muhit hamda sharoit yaratib berishga qaratiladi va ular har qanday sharoitda ham vaqt ajratib, bolalarning ta'lim-tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanadilar. Shu nuqtai nazardan barkamol ota-ona sifatli ta'lim, mustahkam oila mutanosibligiga erishish har qanday sog'lom jamiyatning maqsadidir. Ammo bugun oliy ma'lumotli komil ota-onalar soni har qancha ko'payib borayotgan bo'lishiga qaramay, dunyo pedagoglarining xavotiri ham shunchalik kuchayib bormoqda. Chunki keyingi 10 yil ichida ota-onalarning o'z farzandlari tarbiyasi uchun ajratayotgan vaqtlari tobora qisqarib bormoqda. Buning sabablari sifatida nikohsiz tug'ilish holatlarining ortib borishi va ajrashishlarning ko'payayotgani qanchalik tashvishli holat sifatida e'tirof etilayotgan bo'lsa, ota-onalarning ishga haddan ortiq berilib ketishi natijasida farzandlari bilan birga bo'lishga vaqt topa olmayotganligi ham eng jiddiy sabab bo'lib ko'rsatilmoqda. Bola ishdan horib kelgan ota yoki onani xorish nimaligini bilmay, ularning ishdan kelishini intizorlik bilan kutib o'tiradi. Bunday paytda oshxona yumushlariga kirishib ketgan ona va televizor kanalidan biror dam olish dasturini qidirayotgan ota bolalarining ularga xalaqit bermasliklarini qanchalik istashsa, jajji bolajonlar eng yaqin do'stlari, ota-onalari bilan birgalikda dars tayyorlashni, biror qiziqarli mavzuda muloqot qilishni va o'yinlar o'ynashni shunchalik xohlashadi. Bola ko'nglidagi ana shu ma'naviy istaklar amalga oshmay qolgan kundan e'tiboran esa eng yaqin hamkori ota-ona emas, televizor yoki kompyuter bo'lib qolayotgan va unga mukkasidan ketib, ipsiz bog'lanib qolayotgan hamda his tuyg'ulari o'tmaslashayotgan bolakaylar ko'payishining yana bir sababi yuzaga keladi. Shu o'rinda esa yozuvchi ingliz olimi Timothy Winterning bu boradagi fikrlari diqqatga sazovor. Ota-onalarning ishi shunchalik ko'payib ketayotganidan ovqatlanish vaqti ham o'z qat'iyligini yo'qotib, konserva ochib yeyish ishiga aylanib bormoqda. Aslida u butun oila a'zolarini mehr rishtalari bilan bir-biriga bog'laydigan va orziqib kutiladigan fursat bo'lishi kerak. Afsuski, buning iloji bo'lmayapti. Chunki ota-onalar ertalab farzandlari uyg'onmasdan turib ishga otlanadilar va ularni kutib-kutib uxlab qolganlarda kirib keladilar. Natijada oila a'zolarining uyga va bir-biriga tegishlilik hissi yo'qolib bormoqda. Ayni chog'da bolalar uyni tark etadi. Chunki ular o'zlarini uyda hech narsa ushlab turmayotgandek his etadilar. Ahvol shu tarzda davom etar ekan, o'rinli savol tug'iladi. Qanday yo'l tutish kerak? Ota-onalarning ish bilan band bo'lib, farzand tarbiyasiga vaqt ajrata olmayotganliklari barcha rivojlangan va rivojlanayotgan jamiyatlarda mavjud. Xususan O'zbekistonda ham ko'plab bolalar otalarining dam olish kuni qachon kelishini hisoblab yurishlari ham bu fikrimizning eng oddiy dalili bo'la oladi. Yaponiyada esa jurnalistlar bunday dalillarning turli tumanini keltirishga tayyor. Chunki ularda mazkur muammo ko'lami bizga nisbatan bir necha barobar keng bo'lib, ancha tashvishli ahvolga kelib qolgan. Hattoki ma'lumotlar ta'tilsiz ishlash natijasida kasb kasalligiga uchrab o'z umriga zomin bo'layotgan yapon fuqarolari soni ortib borayotganini ham ko'rsatmoqda. Ular mazkur muammoni bartaraf etish uchun ish tarzimizni shunday tartibga solaylikki, toki farzandlarimiz tarbiyasi bilan shug'ullanishga ham imkonimiz bo'lsin. Aks holda 20-30 yil o'tib, ota-ona tarbiyasida kemtikligi bo'lgan bu farzandlarimiz topgan tutganimizni yo'q qilib, bugungi mehnatlarimizni ham chippakka chiqarishi mumkin deya yechim izlashga harakat qilmoqda. Tarbiyaning qanchalik muhimligini yana bir bor anglatuvchi bu qarash albatta har qanday ishbilarmon ota-onani ham tegishli xulosa chiqarishga undaydi. Biz ham o'zimizga xos sharoitdan kelib chiqib, shu va shunga o'xshash bir qator xulosalarni amaliy ishlarimiz qatoriga qo'shishimiz lozim.
O'zbekistonning mahalliy sharoitiga e'tibor beradigan bo'lsak, maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qatnaydigan bolalar ma'lum ma'noda ta'limning ilk va sodda ko'rinishlardan bahramand bo'lmoqda. Ammo ko'p insonli maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qatnamayotgan 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalar ham bor. Ularga uy sharoitida berilayotgan oilaviy ta'lim tarbiya qoniqarli ahvoldami? Kuzatishlarimizga tayanib shuni aytish mumkinki, bu masala qoniqarli ahvolda emas. Jumladan, aksar hollarda vaqti yetarli bo'lgan uy bekalari ham bola tarbiyasiga jiddiy munosabatda emas. Negadir ular bolalarining usti butligi, qorni och yoki to'qligi haqida ko'proq o'ylashadi-yu, ammo ta'lim tarbiya haqida qayg'urayotgani yarq etib sezilmaydi. Ayniqsa bu holat viloyat qishloqlarida ko'zga yaqqol tashlanadi. Ayrim ota-onalar har qanday ish sharoitida ham farzandlariga vaqt ajratishning uddasidan chiqadi. Ishxonadan turib uyga qilingan bir zumlik qo'ng'iroq ham ko'proq hol-ahvol so'rashga o'xshab ketsa-da, ammo bu ota-onaning farzand tarbiyasi bilan bog'liq munosabatida muhim o'rin tutadi. Eng muhimi esa bu holatlar ota-onada ham, farzandda ham oilaga tegishlilik hissini kuchaytiradi va mehr rishtalarini mustahkamlanishiga ko'maklashadi. Biz suhbatda bo'lgan ota-onalarning ko'pchiligi ular tashkil etgan ish tartibi farzandlari tarbiyasi bilan shug'ullanish uchun xalaqit bermasligini aytgan bo'lsa, bunday emasligidan noliganlar ham kamchilikni tashkil etmadi. Shunday ekan, ota-onalarning farzandlari ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullanish uchun ajratayotgan vaqtlari haqida o'ylab ko'rishiga zarurat bor. Qolaversa, bu hozircha ish tartibi bilangina bog'liq bo'lib ko'rinsa-da, aslida ota-ona, farzand, oila va jamiyat kelajagi bilan bog'liqdir.